Mamlakatimiz de drollardan jamoat xavfsizligini ta'minlash, jinoyatchilikni aniqlash hamda qishloq xo'jaligida keng foydalanish ommalashmoqda. Andijon viloyatida sinov tariqasida boshlangan ichki ishlar organlari xodimlari xavfsiz turizm va agrar soha vakillarini uchuvchisiz uchish apparatlarini boshqarishga o'qitish amaliyoti Namangan va Buxoro viloyatlarida ham davom etdi. Yurtimizda aholining tinch va osoyishta hayotini ta'minlash hamda jamiyatimizda qonunga itoatkorlik va jamoat xavfsizligi madaniyatini shakllantirishga alohida e'tibor qaratilmoqda. Xususan, mutlaqo yangi mexanizm va tartiblar, zamonaviy axborot texnologiyalarini keng joriy etish orqali fuqarolarga xizmat ko'rsatish tizimining sifatini oshirish, xizmat faoliyatiga raqamli texnologiyalarni joriy etish, ichki ishlar organlari faoliyatida zamonaviy ish uslublarini yo'lga qo'yish, xodimlarning kasbiy ko'nikmalarini yuksaltirish kabi yo'nalishlarda yuqori natijalarga erishilyapti. Yana bir jihat. Ichki ishlar vazirligi, jamoat xavfsizligi departamenti tomonidan hududlarda xizmat olib borayotgan profilaktik inspektorlar, yo'l patrul xizmati inspektorlari, shuningdek, ichki ishlar organlarining boshqa sohaviy xizmatlari xodimlarini o'qitish bo'yicha professional mutaxassislardan iborat 3 ta maxsus guruh tuzildi. Tasdiqlangan reja dasturga asosan Andijon viloyati ichki ishlar boshqarmasi va uning hududiy tuzilmalari xodimlari uchun nazariy va amaliy o'quv mashg'ulotlari tashkil etildi. O'quv mashg'ulotlari davomida xodimlarga uchuvchisiz uchish qurilmalarining turlari, taktik texnik tasniflari, ishlatish tartiblari to'g'risida tushunchalar berilib, shaxsiy tarkibni xizmat vazifalarini bajarishi davomida zamonaviy texnologiyalardan foydalanish orqali jinoyatchilik va huquqbuzarlikka qarshi kurash, ularni oldini olish, jamoat tartibini saqlash hamda yo'l harakat xavfsizligini ta'minlash bo'yicha ko'nikmalari shakllantirildi. Eng e'tiborlisi, bu vazifalarning barchasi tizimni zamon talablari darajasiga ko'tarish, shu orqali yurtdoshlarimizning osoyishta va xavfsiz hayotini ta'minlashga qaratilgan. Ichki ishlar organlari xodimlarini o'qitishda, hududda ko'ngilsiz hodisalarning oldini olish, fuqarolarning xavfsizligini ta'minlash, jamoat tartibini saqlash, yo'l harakat xavfsizligini ta'minlashda tirbandliklarni bartaraf etish, mahallalarda kriminogen vaziyatdan tezkor xabardor bo'lish kabi salbiy xatti-harakatlarga qarshi kurashish asosiy tamoyillar sifatida belgilab olindi. Yo'l harakat xavfsizligi tizimida uchar apparatlardan foydalanish yuqori samaradorlikka imkoniyat yaratadi. Yo'l transport hodisalari, yo'llarda qoida buzarliklarni aniqlash, qidiruv-qutqaruv, xususan olib qochilgan va o'g'irlangan avtomobillarni topish imkoniyatini beradi. Bunda tezkorlik ta'minlanib, vaqt, resurs va mablag'lar tejaladi. Dronlardan qishloq xo'jaligida yerlarni monitoring qilish, ekinlarni kasallanganlik darajasini aniqlash, unumdorlik, yerlarni suvsizlanganlik darajasini bilish, daraxtlarni turiga qarab sanash hamda urug' sepishda ham keng foydalanish mumkin. Uchuvchisiz uchish qurilmalari favqulodda vaziyat haqida tezkor ma'lumot olish va qisqa fursatlarda bartaraf etish imkonini beradi. Ushbu moslamalardan foydalanish vaqtni, resurslarni tejaydi va xarajatlarni kamaytiradi. Dronlarning yana bir afzalligi shundaki, ulardan omma ichidagi qidiruvda bo'lgan shaxslarni va avtomobillarni ham aniqlashda foydalanish mumkin. Hududlarda, mahallalarda xizmat qilayotgan profilaktika inspektorlari, post patrul hamda yo'l patrul xizmati xodimlarining ortiqcha sarflayotgan vaqtini tejash, ish samaradorligini oshirish orqali har bir xodim shahar, tuman va mahallalarda kriminogen vaziyatni barqarorlashtirish, jinoyatchilik, huquqbuzarlikni barvaqt oldini olish borasidagi ishlarni amalga oshirishda yuqori natijadorlikka erishishga zamin yaratadi. Har kuni kimdir ishga, kimdir kundalik turmush tashvishi bilan ko'chaga otlanadi. Xoh kunduz, xoh tunda bo'lsin, kunimiz xotirjamlikda, oilamiz bag'rida o'tmoqda. Albatta, bu farovonlikni asrab avaylash va ogohlik, sergaklik borasida joriy etilayotgan mazkur tizim hududlarda osoyishtalikni yanada mustahkamlashga xizmat qilishi bilan ahamiyatlidir.